bir banda savol javob bo'lib jannatga loyiq ko'rilibdi-da. Jannat eshigini tagiga borib, maloikalardan bir narsa so'rab, ular javob berib, deb tortishayotganlar. Alloh taolo so'rabdi. Roviylar rivoyat qiladi buni. Banda nima deyapti? Maloikalar chiqib, ey Alloh, sen har narsani bilguvchidirsan, lekin aytaylik, shu bandang dunyoda bittasini sevgan ekanda. Shu keldimi deb so'radi, yo'q dedik. Agar u kelmasa men jannatga kirmayman deb aytyapti. Alloh taolo aytar ekan. Bandamki qul holatida boshqa bir qulni unutmabdi. Men ham u bandamni unutmayman. Beringlar murodini deb haligini olib kelishar ekanda. Qulni sevgan. Ya'ni baxt nima? Bu oddiy formulasi. Shunday sevinki, shundayini sevinki, siz jannatning eshigiga borsa, siz bo'lmasangiz u jannatga kirmayman. Va o'zingiz ham shunday sevinki, jannatning eshigiga borganingizda u bo'lmasa men ham jannatga kirmayman. Mana